Assalomu alaykum, hurmatli suhbatdoshim. Psixoterapevt, shifokor Zebin Shahmedovaman va bugun sizlar uchun bolalar mavzusini tanladim. Bolalarni kulgusi biram shirin, ammo kechqurun o'rni xul qilib qo'ysa, yuringiz bir orqaga tortib ketadi. Bu qachon to'xtar ekan? Kasalmasmikin deysiz. Bu holatni otini, kasallik deb atamayman, bu holatni otini enurez deyiladi. Agar o'zi istamagan holda orqasidan o'sha najas chiqib ketishi esa enkaprez deyiladi. Enurez va enkaprez holati ko'pincha, juda ham ko'p holatlarda psixologik travmalarda ota-onani baqir-chaqirni eshitgandan keyin yoki biron bir qo'rquvlardan keyin kuchukni ko'rib qoldi, ko'chada mashinani shovqinidan qo'rqib tushdi, ko'chada kimdir yiqilib tushdi, kimdir qattiq baqirib yubordi, bog'chada kimdir itarib yubordi, yiqilib tushdi va hokazo. Mana shunaqa fizik va psixologik travmalar, jarohatlardan keyin paydo bo'ladigan holat bo'lishi mumkin. Va 3 yoshgacha enurez bo'lib turadi. Bu 3 yoshgacha bo'lgan enurezni, ya'ni bolalarni o'sha sip qo'yishini qaysidir ma'noda norma deb hisoblanadi. 3 yoshdan keyin esa patologiya. Ammo 3 yoshgacha ham ota-onalar o'tib ketadi demasligini taklif qilaman. Nima qilish kerak degan savolga javob. Avvalo farzandingiz bilan shu bel umurtqa sidagi nervlarni sezuvchanligini kuchaytirish uchun mashqlar qilishdan boshlang. Necha yoshda? 2,5 yosh, 3 yoshda ham bolani bel umurtqasidagi nervlar mana shu beldan ikkiga aylanib, ikkita oyoqqa bo'lingan paytda, ya'ni ichki organlarga siydik qopi va o'sha tos ichki organlarga ham kirib boradi. Mana shu joyda spina bifida deymiz biz doktorlar, sizga chuqurlashtirib aytganimda unaqa foydasi yo'q. O'sha impulslarni yetib bormasligi, nerv yo'llaridagi va umurtqa pog'onasidagi ba'zi bir holatlardan kelib chiqib, u fiziologik bo'lishi ham mumkin. Uy sharoitida nima qilish kerak? Birinchi o'rinda mana shu obruch deymiz. Obruch degani aylanani belda aylantirish. Mana shu bola aylanani belda aylantirgan paytida, obruchni aylantirgan paytida nervlariga, umurtqa pog'onasiga bir chiroyli davolovchi fizkultura mashqlari bo'ladiki, bolani innervatsiyasi yaxshilanadi va mana shu oyog'ini orasidagi mushaklarni mahkam qisishni o'rgating. Ya'ni kel, bir mashq qilamiz, ajoyib mashq. Qorningni ichinga tortasan va oyog'ingni orasidagi muskullarni mahkam siqasan deng. O'shanda bola o'sha mashqni qilgan paytda siydik qopini sfinkter deganimizda, osonlikcha sizlarga tushuntirsam, darvozalari yaxshilab ishlashni boshlaydi. Xuddi sportsmen mana shu mushaklarni trenirovka qilgandek, siz ham bolangizni trenirovka qildirasiz. Hozir o'sha mashqni qisqa ko'rsatib beraman. Hozir chuqur nafas olgan holda qorningizni ichkariga tortasiz va oyoq orasidagi mushaklarni ham mahkam siqishga harakat qilasiz. Avval o'zingiz o'rganing, hurmatli ota-ona, va bolangizga o'rgatsangiz, boladagi o'sha enurez sip qo'yishni fiziologik usullar bilan, ya'ni davolovchi fizkultura mashqlari bilan to'g'rilashga harakat qilgan bo'lasiz. Va undan keyin bolalaringiz yosh bo'lsa, ularga ertak aytib bering. Mana shu kitobda sip qo'yadigan bolalarga qanaqa ertaklar aytib berish,
haqida ma'lumotlar berilgan, bolaga qanday ertak aytib beramiz? Bor ekanda yo'q ekan, och ekanda to'q ekan, bo'riba qovul ekan, tulki yasovul ekan, bir kuni ayiq polvonlarni oilasida biram chiroyli mantalar pishirilibdi-da, ayiq polvoncha ham mantalarni tugibdi, faqat kechqurun birdaniga sovuq qotib ketibdi. Nimaga sovuq qotdi ekan deb ayiq polvoncha uyg'onsa, tagi xo'limish. O'shanda ayiq polvoncha o'zini tutib olibdi, qo'liga olibdi, u o'zini boshqarishni boshlabdi. U qo'liga xuddi pult olgandek, televizorni yoqaman, o'chiraman degan pult olgandek, shunda pultni bosib, endi u o'zini tanasini boshqararmish degan ertakni aytib bersangiz bo'ladi. Oilangizga sog'lik tilagan holda psixologik nuqtai nazardan enurez yoki enkapres bo'lsa, bizga murojaat qiling.